Assalamualaikum, kəram hazırlıq danışabilirlər. Azizə hazır. Uşa, uçu 12-1-200 telefon almışdır. Uçu 15 bərəldi. Abzan göstərin, nəfəm olaraq qədər ki dağımız. İndi əvvəl kəram telefonu gələ oğuna bilir. Like istə çıxmasın, fikirlər ki dağımız. Azizlər, mənə yəni bir faizlə fon adını işləmiz tükətdik. 3-3 dekabr bugün. Sənamız, mənə atkosla içiləm, güllərini deyirib, çirəli pul verdik. Bu xonamızga obşi 6-ta rolon işlətdik. Səbəbi tipə 3-15, 3-20 kesib işlətildi, 3-15 joy. Üşə 2-3 cm nəmə deyidi, qoşumca bilən soblab oldik. 6-ta işlətdik, 250 mindən olingə. Ustaqı 50 mindən böyle yaptı. Divar üşə şipakilov qəsi abayı obşitir biriş, ugonlik. Bo'ladi va lakini qilib berib ketamiz. Lak bo'ladi, 3 kunlardan keyin xabar olamiz. Sababi hozir birdan yopishtirsak, o'sha kili ushlamasligi unga qurgandan keyin, sal sevgandan keyin kelib to'g'rilab berib ketiladi. Sizlar bilan burchaklarga ham e'tibor berasizlar. Ko'p kishi mana kommentariyalarda yozishyapti, burchaklarni ko'rsating, qanday yopishtiriladi? Mana shunday tarzda 53 cm, 53 cm olib yopishtirib ketiladi. Mana bu yerda stik bo'lgan, biri 6 ketaveradi. Bu yoqdan ham mana 53 dan keyin 1.6 ketaveradi. Juda ham go'zal, e'tibor bersangizlar. Chiroyli aboy tanlandi. Mana bu tepaga pastitroq bo'ldi, ya'ni o'sha MDF dekor bo'lgan. 55 mingdan ustaqqa qoqib ketishgan. Bu 50 mingdan devorni qilib edik mana. Telefon raqamlar bilan WhatsApp, Telegram bilan aloqalashib ko'rasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Patolog, o'sha devor, aboy, foto aboy, laminat, pollar, patkilch hammasini qilib beramiz. Padagorni o'rnatib. Savollar bo'lsa yozaverasizlar, bemalol. Juda ham sifat yaxshi, aboyimiz bemalol yuv, artib olaversa bo'ladi. Altipa qismetiyaga qo'yiladi, ya'ni mana bu MDF dekorga ishlatilgan mana shunaqa ZTG'lardan mana bu yerga yopishtiriladi. Aboyimiz tugab bo'ldi, qurgandan keyin qilinadi. O'zini plintusi bor mana, laklanadi, to'liq bor. Tozalab chiqib. Savollar bo'lsa yozaverasizlar, yana bir ishimizni tugatib oldik. Ugonliklarni, laklarni qilib bitamiz tez kunda uni ham. Bitta ko'rsatib o'tamiz, ozroq abzor qilib. Patologga ham e'tibor berasizlar, juda ham go'zal chiqqan. Hammaga omad, bizni kuzatib boringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram, Telegram, YouTube'da Qunaman TV sizga chiqadi. Xursand bo'lamiz, sog' bo'linglar. Foydali videoroliklar chiqarib boraveramiz. Nuldan o'rgansangizlar ham bo'ladi. Rahmat, hammaga sog' bo'lasizlar.